Bahor kelib, jiyda gullaganda deb yuzinglarni gullashini kutib o'tirmanglar deb SPF olamiz. Voy, man sizlarga shunaqa zo'r yettitasi birda CC SPF krem topib qo'ydim. Mani endi tez qo'linglarni ochib duo qilmasanglar, buni распаковка qilmayman. Bu yog'iga SPF kremlardan foydalanmasanglar, shularga o'xshab qoladi yuzinglar. Qaranglar, idishini ko'rinishidan 5 million so'mlik SPFlarga o'xshaydimi? Foydasi: SPF 50+, тональный CC kremi bor. Yuzni namlantiradi, kollagen, qarishi oldini oladi, yuzni oqartirib beradi. Eng asosiysi, hamma yuzga toni tushadi. Hozir sizlarga fokus mokus ko'rsataman. 5, uzog'i 10 minutda yuzingizni terisiga moslashib oladi, qizlar. Tonal rangiga kirdi. Yuzimni yaltiratyapti. Главный si, og'ir emas, yengil. Agar bunga o'xshab qarib ketishni xohlamasanglar.